吗？我受不了其他，一万万苦涩流，没有苏哈瓦斯，我的妈，我的土，他的人们是死死。Jumanda mani, g'alati masmi? Shuma sevgi muhabbat oxirgi instantsiyasi. Bunda rozi emas man impotentiya situatsiya. O'zi rostdan ham tugadimi hammasi? Undan nima tanishdi, o'zini nima uchrashdi? Bir umr bo'lamiz deb oxiri kep ajrashdi. Qatti qoldi his tuyg'u, qatki ketdi bam. Ne keldi qayg'u, qani endi haqiqat, qani endi orzular amalga oshmaydimi? Mani ko'zlarim sani ko'zlaring ko'rmaydimi? Ovozing eshitmaymanmi, mehring sezmayman? Это типа короче как конец фильма. Why, как так, game over, love story, что ли? Стой, погоди, выход больше керек вроде. Йо-йо, мы до тора на моем дисе. Майли кету, манам кета, мана сал. Севки муха под бор, лекя под диемасу. Кумош буки лярно, особо лепки тар. Ева магу залью. Hayot sansiz, hayot rangsiz, hayotim bez zvuka, hayotim muka. Stolda muz bilan chek, qo'limda kent. Foyda bermadi, format bo'lmadi, unutmadim. Bilaman, sezaman, man o'ylab, yig'lab kelishimni kutarsan, o'ynaydan qarab. Lekin man kimiman, sen mani kechir. Bari biron foydasi yo'q kuzachim. Qalbi tirnab, sani mani qiynab. Bundan ko'ra tilayman baxti, yozib oxirgi xatni. Unutmanam, unutaman sani albatta. Все за пульс, все не вернуть обратно. Sevgi muhabbat bo'l.